Assalomu alaykum, Hudhud City kuzatuvchilari. Bugun mana biz Mega Sport do'konidamiz. Hop, bu Mega Sport do'koniga, ya'ni sport mahsulotlarini sotishadi. Biz profil va metall setka mahsulotlarini yetkazib berganmiz va bu joyda bir ajoyib stellajlarni bular, ya'ni bitirib, foydalanib kelishmoqda. Ya'ni 3 ga 2 profildan hamda metall setka mahsulotlari, gabion setka deymiz. Yacheykasi katigini o'lchami 5,5 ga 5,5 santimetrda hamda simni qalinligi 3,3 millimetrda. Mana shu kabi stellajlarni yasab berishimiz ham mumkin. Agarda sizda agar ustalaringiz mavjud bo'ladigan bo'lsa, ushbu mahsulotlarni biz yetkazib berishimiz mumkin. Murojaat qilinglar, raqamlarimiz ekranlarda. Mana shunday bir stellajlar yoki boshqa turdagi boshqa mahsulotlar uchun stellajlar qilib bitirib berishimiz mumkin siz bergan o'lchamga ko'ra.